Endi bugunga qanaqalar chiqadi? Bugunga Azam aka barra qo'zi zot yo'nalishida qo'chqorlar chiqadi. 1 million 300 mingdan ham qo'y. Ey, 1 million 300 mingdan qo'y chiqadi. 1 million 300. Aniqmi? Aniq, Azam aka. Joningiz sog' bo'lsin, boshladikmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kanalimiz ashaddiy obunachilari. Azamjon menga 2025 da barra qo'chqor qo'zlardan ham chiqarasizmi degan akalarimizga maxsus video bo'ladi. Akalar, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, o'sha arzonchi va mashhur qishlog'i. Xudo xohlasa, yana Tepaqo'rg'on qishlog'iga kelganmiz. Akalar, Xudo xohlasa, sizlar bitta like tugmachani bosib, kommentariyada chiroyli fikrlarni bildirib, "Azamjon, Asilbek, haqiqatdan qo'chqorchalarni udordan olib kelibsan, haqiqatdan arzon variantidan olib kelibsan" degan akalarimiz bo'lsa, Xudo xohlasa, chiroyli chiroyli fikrlar yozib tursalar, biz videolarimizni davom etaveramiz. Akalar, Xudo xohlasa, hafta kuniga bugun juma. Juma ayyomi hammamizga muborak bo'lsin deya biz o'sha mashhur, o'sha nima deydi, yangi obunachimiz qo'chqorchalarni zo'rini olib kelib, arzon arzon narxda tarqatib, Xudo xohlasa, shunday layk bosib, "Otangga rahmat" deb turilsa, tamom deyaptilar. Xudo xohlasa, o'sha nima deydi, o'zimizni yangi obunachimiz, Xudo xohlasa, mana akalar, o'sha qo'chqorchalarni zo'ridan baqaman degan akalarimizga, Xudo xohlasa, o'sha arzon arzon narxda tarqataman deb turgan. Ey, o'sha kim deysizlarmi? O'sha, Xudo xohlasa, yangi obunachimiz, Xudo xohlasa, Asilbek ukamiz oldamiz. Assalomu alaykum, Azam aka. Assalomu alaykum. Nima gap? Tinchmisiz? Yaxshimisiz? Yaxshi oldingizmi, charchamadingizmi? Asilbek, bugun siz yangisiz. Narxlarni nima bo'ladi? Dangal dangal gapirib. Реальный gap. Bemalol aloqa chiqishaveradi. 24 soat. Mana akalar, qo'chqorchalarni to'sing, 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 ana shuni jonivor legendasini olamiz degan akalarimizga. Jonivorlar, akalar. Ko'ryapsizlar, qochib ketib qolyapti Turkiya. Asilbek, birinchi partiyaga nechta? 10 dona qo'chqor, aka. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Ay, jonivorlar. Hammasi qo'chqor variantidan olamiz degan akalarimizga поделиться qilib, layk bosib tashlab qo'yasizlar. Va Asilbek, qayerda yetib keldi bular? Qirg'izistonda, aka, kecha yetib keldi. Kecha yetib keldi. Yeb ichish yo'q, garantiyasida. Videoni oxirigacha ko'rib tursin, 1 million 300 mingdan qo'zi qo'yadi. Реальный gap. Реальный. Joningiz sog' bo'lsin, akalar. Qo'zilarda legendani olamiz degan akalarimizga maxsus video bo'ladi deb qo'ydi, qarang, jonivor. Akalar, sal hulkari qilyapti, qochib ketib qolyapti jonivorlar. Lekin sifatli zo'rida, akalar. Jonivorlar. To'sing, asha ash qasha qo'zini. Akalar, sarukara qo'chqorlar, Asilbek, to'g'rimi? Yeb ichishi zo'r. Yeb ichish yo'q, garantiya. 10 dona birinchi partiyamizga qo'chqorlar, Xudo xohlasa. Asilbek, bugun narxsiz yangisida. Necha oylik o'zi bular? 4 oylik bor. 3-4 oylik atrofidagi qo'zi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Jonivorlar, akalar, hammasiga e'tibor bering. Yiltir simjun. Monolarni qarang. Hammasi qo'chqorcha bo'lsa, lekin o'ta danak variantdan deydi jonivorlar. To'sib keling, to'sib keling. To'sib keling, jonivorlar. Haqiqatdan легендарный deydi akalar. Havasga baqamiz degan akalarimizga qo'chqorchalarni zo'rlar. Xudo xohlasa, Asilbek, bunday gap, narxida gap, реальный gap. Qochib ketib qolar bular, qochib ketib. Dangal gapiri. 2 milliondan, Azam aka. Dangal. Dangal. Реальный. O'tadigan joyi bormi? Yo'q, Azam aka, o'tadi. Oxirimi? Oxiri, Azam. Ey, Asilbek, siz yangisizda. Jichcha o'ting, 2 milliondan emas, mana shu 10 talarni bir joyda olish oladi. Dangal oladi. Azam aka, uni picha o'tib bersam to'g'ri kelmay qolasiz. Ey, 1 million 800 da. Yo'q, keyin qo'lda tashlang. 1 million 950 mingdan, Azam. 50 ta emas, 1 million 900 da. Eshitib turing, kichkisi yo'q. Baraka. Ey, 1 million 900 mingdan, Ha. Azam aka. Otangga rahmat deb laykni bosishadi. Sotdim, aka. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar, shoshiling, tamom, mana легендарный 2025 da barra qo'chqorlari 2 millionni pastda so'ragan akalarimizga 1 million 900 ming so'mdan. Доставка sichi? Доставка shipiri bo'lsa oldi, Azam aka. Telefon qilishsin bo'ldi. Qilsa bo'ldi. Mana akalar, telefon qilsalar bo'ldi. 1 million 900 ming so'mdan hammasi qo'chqor variantidan so'ragan akalarimizga поделиться qilib, layk bosib tashlab qo'yasizlar, akalar. Qo'chqorchalar, lekin e'tibor bering. Mana akalar, Xudo xohlasa, shoshiling, tamom. Yo'masam biz ikkinchi partiyalarni boshlardik. Mana akalar, yo'masam biz ikkinchi partiyamizni boshladik deydi. Ikkinchi partiyasiga ham Hisori variantidan baqaman degan akalarimizga maxsus video bo'ladi. O'ta yiltir simjun variantlaridan keldi-yu, akalar, shoshiling, tamom. Bunda narxlar bugun bo'ladi xolos. Hadeb ham bo'lolmaydi. Реальный gap, o'sha arzonchi Asilbek ukamizda, Xudo xohlasa. Asilbek, Azam aka. nima gap? Yaxshimisiz? Qo'ylarni legendalarni olib kelib oldingiz. Aka. Реальный gap. Jonivor, akalar, hammasiga e'tibor bering. Yiltir simjuni variantida. Hay jonivorlar, to'sing, to'sing, to'sing. Qo'zilarni akalar, hammasiga e'tibor bering. Yiltir simchuni variantida akalar. Buni qo'zilar qarang akalar. Jonivorlar. 2025 da barra qo'zini to'g'lisidan olaman degan akalarimizga maxsus video bo'ladi. Jonivorlar, akalar qo'zilarga e'tibor bering. Asilbek, bular necha oylik? 3-4 oylik bor bular ham. 3-4 oylik. Xudo xohlasa yeb ichishi zo'r. Yeb ichishi bir hafta garantiya Azam aka. Xotirjam. Xotirjam. Ha akalar, xudo xohlasa nima deydi? Yiltir simchun variantidan qidirib yurgan akalarimizga bugun narx sinadi. Bundaqa narx bugun akalar qaytib bo'lmaydi. Realni gap, men ina bola olib kelganman, inani ajratib yubordim, inani yemga tashladim. Bugun men sotaman qo'zlar. Realni gap sotaman. Telefon qilganimda ishi bitadi deyaptilar. Realni gap shoshiling tamom dedi. Nechta Asilbek bayda? 15 bosh aka. 15 ta. 15. 15 ta akalar Hisori variantidan 3-partiyamizga go'zallardan bir qora variantlar turishini qara. Asilbek, bunday gap yengil narxida gap bo'ladi. Asosan gap narxida, bir joyga. Narxini bomba qilaman dedim Azam aka. Bomba qilib tashla. 18 dan Azam aka. 1 million 800 dan. 1 million 800. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar bugun narx sindimi sinmadim. Realni gap narx bugun sinib pacha qolib ketdi-yu. Ey, Asilbek. Azam aka. Bunday gap 1 million 600 dan deyishadi. Bir joyda bo'lsa. Ey, kim maqsad sotishmi? 1 million 600 dan bir joyda. Ular demang aka. Asilbek beraveraman 1 million 600 ming so'mdan. 1 million 600 dan aka. Qanchadan berasiz bo'pti? Realni gapir. 50 ga 50 dan o'tdi. 50 ming bolam, boshqatdan gapiring. 100 ming 100 mingdan o'tdim Azam. 1 million 700 1 dan. million 700 dan. Bunday gap, eshitib turing. Bunday gap, keyin qo'l tashlang. Asilbek mana shu qo'zlar ikkinchi marta menga yaqib qoldi qo'zdan. Hammani olaman men. 1 million 700 dan mana shu o'tib ber. 50 ming 50 ming o'tib ber deyishadi bo'ldi, tamom. 1 million 650 dan baraka. Rozimisiz? Ey, endi yo'q de. Azam aka. Hammani bir yerga olibsan, Ha. bicha-bicha o'tib beraman Azam aka. Joningiz 1 million 650 mingda. Yo'q. 1 million 650 ming ham bo'ldi Bir yerga baraka. olishaman. Joningiz sog' bo'lsin. Akalar shoshiling tamom. 1 million 650 ming so'mdan bunaqa narx qayerda bor degan akalarimizga So'ra ishini bitiraman. telefon qadamni ishi bitadi. Dastlabkasichi Dastlabkasi shipira bo'lsa bo'ldi. uyi bo'lsa bo'ldi, yetib boradi. Mana akalar Andijon, Farg'ona, Qo'qon, Samarqand xotirjam aloqa chiqinglar. Ey, bunaqa narx qaytib bo'lmaydi. 1 million 650 ming so'mdan realli gap akalar, narx sindimi sinmadim. Dangal narx sindi. Bir joyga bo'lsa, ey, o'f summagacha xayrini ham qilib berasiz. Keyin qo'l tashlang. Hammasini olsa xayr qilib beraman. Joningiz sog' bo'lsin. Shoshiling tamom akalar. Bunaqa narx qaytib bo'lmaydi. Yo'masam biz 3-partiyani boshlaymiz. Mana akalar, yo'masam biz 3-partiyamizga zot yo'nalishida arashan qo'chqorlarni tozasidan chiqarasizmi Azamjon degan akalarimizga o'sha arzonchi Asilbekka bunaqa qo'chqorlarni ham havasga baqadigan qo'chqorlar ham olib kelibdilar akalar. Qo'chqorlarni qarang, o'zi tula yotibdi jonivorlar. Umuman tuk tuyalik nima deydi? Qayshi tiymagan variantidan so'ragan akalarimizga. Bu dumbani qarang akalar. Zot yo'nalishida baqaman degan akalarimizga junlar o'zi tulayotgan arashanni tozasidan akalar. Xudo xohlasa like bosib kommentariyada o'z fikrlaringni bildirib, kim qayerdan ko'rayotgan akalar shuni kommentariya yozib ketsin akalar. Mana uni qarang jonivor. Xudo xohlasa aslida tish buzmaganlaridan shekilli bular. Yo Azam aka ekkitish aka. Ektish variantlarida. Ushang bo'lmasam bir ikkitani tishini ko'rsating. Ushang, ushang, ushang. Ay jonivor. To'sing, to'sing, to'sing. Hut, hut, hut. Qo'chqorlarni qarang akalar. Legendalari dedi-yu jonivorlar. Haqiqatda to'xtab turing, to'xtab turing, to'xtab turing, to'xtab turing. Odamni kuchi yetmaydigan variantlar. Ushang, mahkam bo'ling, mahkam bo'ling. To'sing, to'sing, to'sing. Ikkalasi sal ulkanroq ekan qo'chqorlar lekin. Buni turishini qarang. Hut, hut. Ey jonivorlar, a. Aslida endi ekishga yoradigan variantlaridan. Xudo xohlasa jonivorlar bo'ylari ham 80 dan oshiq chiqaveradi akalar. 100%. Ey to'sing, to'sing, to'sing. Mana akalar sal ulkanroq ko'rdilar, hozir ham qochib ketib qoldi. Turishini qarang. Qo'ying bormi desa cho'chimay bor deb aytaveradigan variantidan akalar. Havasga baqamiz, o'sha eshakka yaqin qo'chqorlar degan akalarimizga podelista qilib like bosib tarqatib borasizlar akalar. Nechta Asilbek bayda? 5 bosh aka. 5 bosh. Xudo xohlasa akalar zo'rlaridan haqiqatdan endi yaqinda tish buzadigan variantlardan, arashan tozalardan deydi. Uni qo'ylar qarang, o'zi tulab ketayotgan variantidan haqiqatda akalar. Hey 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 jonivorlar. Asilbek keng bo'ldi, ko'p qiynamang bizni. Narxida gap, realli gap narxida bir joyda. O'ptimiga ayting tamom. 5 milliondan Azam aka. 5 milliondan. 5 milliondan. Qanchadan o'tasiz? O'zi kelishtirib aytdim Azam aka arzon chiqadi. 4,5 milliondan bir joyda baraka. Yengil 4,5 milliondan bir joyda baraka. Havasga o'sha 200 kilo, 150, 180 kilo bo'lib ketadigan akalar. 50 kilo bo'ladigan qo'ylar aka. Mana akalar, mana shu qo'ylar bo'ladi. Dangal bo'ladi, realniga bo'ladigan variantida. Qo'zladi, lekin tozasidan haqiqatdan tishi buzuq, endi tishi buzuq. Ey, keyin dangal gapiram. 100 mingni o'tib beraman. Yo, boshqatdan gapiram. Yana 50 mingni o'tdim aka. Qancha 50 ming? 50 ming? Yo, martcha gapiring, 50 50 ming demasdan. 4 million 850 ming Azam aka. Martcha gapiring deyapti. Asilbek, masalan, sotishmi? Gapiring tamom. Realni gapiring, eshitib 4 turing. million 800 dan sotdim. Yo'q, boshqatdan, ey. 4 million 700 dan Azam aka. Bunday gap, eshitib turing, sizniki emas, sizga 4 million 600 dan bo'ldi 4 baraka. million 650 ming. Yo'q, endi unda demang, masalan, sotish bo'lsa, jama baraka deydi akalar, shoshiling tamom. Ey, 4 million 600 ming so'mdan. Dastlabkasi-chi? Shipiri bo'lsa bo'ldi Azam aka. Telefon qilishaversin. Bemalol akalar aloqa chiqsa, lekin bunaqa qo'chqorlarda legendalari o'ta zo'rlardi. Bozorda ham bizga bermaydi bunaqa narsa. To'g'ri gap akalar. Obunachilar. Haqiqatdan bozorda ham bermaydigan variantlardan lekin. Shoshiling tamom, bunaqa narx hadeb ham kelolmaydi. Bo'lmasam biz akalar ikkinchi partiyani, uchinchi, to'rtinchi partiyani boshlayverdik akalar. Mana akalar, bo'lmasam to'rtinchi partiyamizga o'sha qo'y qilib olaman degan akalarimizga maxsus video bo'ladi. 3 ta qo'chqor, 3 ta sovliq, bitta qo'chqorni olib kelganman siz obunachilaringizga. O'sha qo'y qilib olib, o'zidan ko'paytirib, boqib yuraman degan akalarimizga deyapti. Assalomu alaykum Asilbek. Qo'ylarni legendalarni olib kelib oldimiz. To'g'li variantlarida. Tish buzmagan variantlarda. Necha oylik Asilbek bular? 6 oylik Azam aka. 6 oylik abag'ida. Jonivorlar 6 oylik abag'ida, lekin qo'zlar bitta baho bering akalar. Realni gap, bundaqa qo'zlar ha deb ham kelolmaydi. Ey, dangal realni gap. Bunday gap Asilbek. Narxida gap buni. Dangal dangal hali kuttirmasdan narxini ayting deydi-yu. Hay jonivor qo'zlarni qarang akalar. Voh voh voh. Hay jonivorlar akalar. Bugun Azam aka bomba bo'ladi. Realni gap. Realni gap. O'tasha. Gapiring narxini. 2,5 milliondan Azam. aka. Ey! Boshqatdan gapiring. 100 100 dan yana o'tdim aka. Yo'q, boshqatdan realni o'ting tamom. 2 million 300 dan Azam aka. 2 million 200 dan bo'ldi. Barak, endi eshitib yo'q desangiz. 50 ming Yo'q, eshitib 2 million 250 2 million 200 dan yengil. Xabar bor aka. Akalar shoshiling tamom. 2 million 200 ming so'mdan shuni e'tiboran dedik. Dastlabkasi-chi? Dastlabki Azam aka aytyapman, shipiri bo'lsa bo'ldi. Любой payt. Bemalol aka aloqa chiqaring, lekin shoshiling tamom. Bunaqa narx qaytib ham bo'lolmaydi. Bo'lmasam biz akalar 5-partiyamizni boshlardik. Akalar, bo'lmasam biz 5-partiyamizga ona bolasidan so'ragan akalarimizga ona bolani udor variantdan deydi akalar, qo'zini qarang jonivorlar. Asilbek bolalari qo'chqormi? Qo'chqor Azam. Qo'chqor variantida. Nimaga o'ylanasiz? Ey, bunaqa o'ylanmasdan realni realni dangal dangal gapiring. Biz obunachilarga dangal dangal odam yoqadi-da, dangal. Qo'chqor. Qo'chqor. Ikkala bolasi ham qo'chqor. Bolasi ham qo'chqor. Mana buniki ham qo'chqor aka akalar, buniki ham sarig'ini qarang. O'ta noyobidan haqiqatdan akalar, havasga boqamiz degan akalarimizga. Yoshi qanaqa? Ikkinchi bolalar Azam aka. Ikkinchi bolalar. Bolalari qo'chqor. Qo'chqor. Jonivor akalar, havas qilib boqamiz degan akalarimizga. Jonivor, haqiqatdan inalari ham yosh bola qo'chqor. Variantidan deydi-yu jonivorlar. To'sing, to'sing. Hut, hut, hut. Hay jonivorlar. Asilbek, narxini gapiring. Dangal gapiring, o'ylanmasdan. Bo'ladigan Ha, 4,5 milliondan Azam. 4,5, to'sing, to'sing, to'sing. 4,5 milliondan. Qanchadan o'tib bering, bo'pti, jicha o'tib bering, ko'p emas. Bo'ladigan demang, endi siz ham aytganingiz bo'lmasin. Dangal o'ting. Qimmat Yo'q, qo'ymadim eshitib turing. Qimmat qo'ymadingiz, bo'pti, jicha o'ting tamom. 100 ming 100 mingni o'tib beraman Azam aka. Barbar aka, akalar shoshiling tamom. 4 million 400 ming so'mdan bolasi qo'chqoridan so'ragan akalarimizga tavsiya qilamiz. Bundaqasi o'ta kamdan kam. Shoshiling tamom, bundaqa narx qaytib kelmaydi. Yo'masam biz akalar o'sha 6-partiyani boshlaymiz. Mana akalar, ey, o'sha boshida nima dedilar? 1 million 300 ming so'mdan qo'zi qo'yaman dedilarmi? Asilbek bular ovqatga kirganmi? Hamma narsani edi. Bemalol edi. Bemalol. Ushlab turing, ushlab turing. Bir hafta Bemalol. garantiyasi. Bir hafta garantiyasi bilan. Ey Asilbek, Azam aka. Lo'z lo'zmi? Lo'z lo'z. O'ylanmasin. Yo'q, o'ylanma. Birinchi tilboq odam ishi bitdi. Ishi bitti Azam aka. Joning sog' bo'lsin. Akalar shoshiling tamom. Bunaqa narx ha deb ham qaytib bo'lolmaydi. Bugunga shular Asilbek. Bugunga shular Azam aka. Bemalol aloqa chiqishaversin. Bemalol aloqa chiqishaversin. Bemalol aka aloqa chiqarsa, bugunga shular. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.